Bizning akademiyamizda har bir istagan inson ta'lim olishi mumkin. Buning uchun turli xil kurslarimiz va treninglarimiz bor. Arzon treninglarimiz bor, arzon kurslarimiz bor. Prof kurslarimiz bor, tabiiyki prof kurslarining narxlari ham yuqori. Undan tashqari bizning akademiyamiz 100% qonuniy faoliyat yuritadi. Shunday ekan, bizdagi ta'lim sifati ham juda yaxshi. Ya'ni biz akademiyamizda prof kurslarimizda albatta qo'shimcha darsliklar beramiz, amaliyot darsliklari bo'ladi, metodikalar, prezentatsiyalar beriladi, kuratorlar biriktiriladi, darslarni bajarishingizga yordam berish uchun maxsus savol-javoblar uyushtiriladi. Shuning uchun ta'lim sifatimiz ham bizda yuqori. Albatta, adminlarimiz bilan bog'lanib, o'zingiz istagan kurslarimizda ishtirok etishingiz qatnashishingiz mumkin. Masalan, yaqin kunlarda tabiblik kursimiz start oladi. Hozir guruh yig'ilyapti. Guruh yig'ilgan vaqtida chegirma narxida kirib o'qishingiz mumkin. Chegirma narxi tabiblik kursimizga $450 hisoblanadi. Bu chegirma narxi. Guruhlarimiz to'lgandan keyin narx ko'tarilishni boshlaydi. Chunki professional kabinetlarimizning narxi ko'tariladi. Shu bois kurslarning ham narxi ko'tariladi.